Hammaga alangali salom. Yana sizlar bilan Oybek Mamadaliyev. Xullas, ustaxonamdagi fempayanli to'g'ri aytganda buzilib qoldi. Rosa asabim mo'ynadi, lekin misol qilib kimgadir masalan shunday go'rdak 952 fempayanli bo'lsa, shunda prichina holat bo'lsa, men o'ylayman yordam tegish mumkin deb o'ylayman. Xullas, menda nima bo'ldi? Hamma yo'q ishlayapti, to'lka axlajdan, ya'ni ventilyator deydimi, ya'ni hani havo haydaydigan ustroysvasi ishlamay qoldi. Goh ishladi, goh ishlamay qoldi. Men hayron bo'ldim. Ochib pul biz hattoki internetdan sxemasini topdim, ya'ni to'g'rirog'i bitta motor qo'yib beribdi, ventilyator deb o'yladim, ya'ni havo haydaydigan, ya'ni tent isigandan keyin havo bilan puda berib issiqni chiqarib beradi. Xullas, men ventilyator deb o'ylasam, qaranglar, bu umuman boshqa narsa ekan. Bu yerda mana bu kompressor deyiladi, bu kompressorni ochdim. Bu yerda ko'rayotgandek katushka turibdi, ya'ni katushkaga to'kkisa qandaydir sistema bilan havoni hayda beradi, germetichniy ekan. To'g'rirog'i buni aybini topdim, ya'ni bu yerda manda hozir ko'rsataman, sim atpayka bo'lib uzilib qolgan ekan. Xullas, shunaqa aybi topildi, hozir to'g'irlab ishlatib qo'yaman. Mana ko'rayotganlaringizdek ichida katushka bor ekan, katushkaga to'kkiganda vibratsiya hosil bo'lib havo hosil bo'ladi, ya'ni shunaqa. Xullas, sizlar bilan Oybek Mamadaliyev bo'ldi. Kimgadir yordamim tekkan bo'lsa juda ham xursandman. Klass boshini unutmang, hozircha xayr.